Samarqand viloyatida shu yil yangi yilda demak ilk kunlarida 4-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida demak chaqnash oqibatida portlash yuzaga kelgan. Ma'lumotlarga qaraganda 40 daqiqa atrofida ayrim ommaviy axborot vositalari aytayotgan ma'lumotlarga qaraganda 40 daqiqa atrofida u yerda elektr energiyasi bo'lmagan, gaz bosimi ko'tarilib ketgan, u xonaga to'planib qolgan, ana shu joyda faoliyat olib borayotgan shaxs eshikni ochgan, adashmasak u chiroqni yoqib yuborgan, so'ng portlash sodir bo'lgan. Mutaxassis mana shu masala bo'yicha aniq batafsil ma'lumot berdi bizga. 3 yanvar kuni soat taxminan tungi 00:20larda Samarqand shahri hududida joylashgan 4-chi sonli umumiy ta'lim maktabining isitish tizimida chaqnash sodir bo'lgan. Chaqnash natijasida shu yerda ishchi bo'lib ishlovchi fuqaro tan jarohatlari olib shifoxonaga yotqizilgan. Shifokorlar tomonidan ko'rsatilgan tibbiy yordamlarga qaramasdan ushbu fuqaro shifoxonada vafot etgan. Hozirda ushbu holat yuzasidan Samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 257-moddasi 2-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.